Yigitlik davrin surib o'tay desang dunyodan, omad surib ketsachi, o'pkalama Xudodan. Yigit ko'z yosh to'karmish judolik ko'rganida, yoshlar nima, qari ham titrar ajal kelganda. Ajalga tengdir bari, go'dakmi yoki qari, bog'lar xazon bo'lguncha bol yig'ar asal ari. Taqdiringdan rozi bo'l, qilmishingga qozi bo'l. Xor-zor bo'lma, birodar, o'zi chaqirsin, hoji bo'l. Ibodatda yuraver, davring keldi, so'raver. Imoratni mustahkam oxiratga quraver. 1 2 3 33 yigit tasbih aytibdi. Qo'llasin Parvardigor, gunohlardan qaytibdi. Yovga egma boshingni, iblis to'kmasin yoshingni. Mirza so'zi yoqmasa, bor teravir toshing.